Energy Max Group jamoasining hamkori bo'lish uchun tizimda oddiy ro'yxatdan o'tish kifoya. Bu sizga to'laqonli ishtirokchi maqomini beradi hamda biznesga, o'quv dasturlariga, shuningdek, shaxsiy o'sish va oilaviy farovonlik seminarlariga kirish imkonini ochadi. Energy Max Group kompaniyasida daromadning 10 turi ko'zda tutilgan. Birinchisi, referral bonus. Siz shaxsan taklif qilingan hamkorning birinchi xaridi PV hajmidan 40% olasiz. Ikkinchisi, cashback bonus. Siz tovar mijozlik havolasi orqali shaxsiy savdolardan 100% gacha daromad ko'rasiz. Uchinchisi, matching bonus yoki chekdan chek. Birinchi, ikkinchi va uchinchi liniyadagi hamkorlaringiz binar daromadining 10%. To'rtinchi, binar bonus. Kichik tarmoqdagi PV xaridlaridan 10 dan 24% gacha daromad. Beshinchisi, Happy Travel. Kompaniya maqomlarga erishganingizda sizga ekzotik mamlakatlarga yo'llanmalar sovg'a qiladi. Gold, platina va brilliant. Oltinchisi, e'tirof bonusi. Bu martaba o'shishi uchun 250 dollardan 70 ming dollargacha bo'lgan pul mukofotlaridir. Yettinchisi, ofislarni rivojlantirish bonusi. Hudud PV tovar aylanmasining 10% sizning vakillik ofisingizni saqlashga yo'naltiriladi. Sakkizinchisi, Grand Diamond bonus. Kompaniya jahon tovar aylanmasining 3% barcha Grand Diamond direktorlari o'rtasida taqsimlanadi. To'qqizinchisi, hududiy direktor bonusi. Mamlakat umumiy pul aylanmasining 5%. 10-chisi, meros bonusi. O'z biznesini farzandlari va nabiralariga o'tkazish imkoniyati. Barcha hisob-kitoblar korporativ PV valyutasida amalga oshiriladi. Ruxsat etilgan kurs: 1 PV 0,68 AQSH dollariga teng. Iltimos, barcha narxlar QQS siz ekanligini yodda tuting. Xizmat paketi narxiga qo'shimcha ravishda QQS hisoblanadi. Daromad olishni boshlash uchun 3 ta paketdan birini faollashtirish zarur. Medium paketi. Hajm 100 PV. Qiymati 125 dollar. Maqom olasiz. Hamkor. O'z ichiga oladi: PVdan 40% referral bonus, 10% binar. Tovar mijozlik havolasi orqali shaxsiy savdolardan cashback hamyoniga 50%. Birinchi liniyaning binar daromadidan 10% matching bonus. Shuningdek, tanlov bo'yicha mahsulotlar. Big paketi. Hajm 250 PV. Qiymati 380 dollar. Maqom olasiz. Menejer. Siz olasiz: PVdan 40% referral bonus, 12% binar. Tovar mijozlik havolasi orqali shaxsiy savdolardan cashback hamyoniga 100%, 10% matching bonus va tanlov bo'yicha mahsulotlar. VIP biznes paketi. Hajm 650 PV. Qiymati 1000 dollar. Avtomatik ravishda bronza direktori maqomini olasiz. Siz olasiz: 40% referral bonus, 14% binar bonus. Tovar mijozlik havolasi orqali shaxsiy savdolardan cashback hamyoniga 100%, 10% matching bonus va 650 PV miqdoridagi har qanday mahsulotlar. Daromad misoli. Siz hamkorni VIP paketiga taklif qildingiz. 650 PV ni 40% ga va 0,68 kursiga ko'paytiramiz. Sizning daromadingiz 176 dollarni tashkil etadi. Taklif qilinganlar soni cheklanmagan. Daromad shuningdek cheklanmagan. Kompaniya tarixida bir nafar hamkor birinchi oyda shaxsan 96 ta VIP hamkorni birinchi liniyaga ulab rekord o'rnatdi. 176 dollarni 96 ga ko'paytirib, u 16 896 dollar referral bonus ishlab topdi. Binar bonus va dinamika sharofati bilan oltin direktor rutbasini ochdi. 1250 dollar e'tirof bonusini oldi. Kompaniyadan sayohatlar. Jamoaviy tuzilma gibrid model asosida quriladi. Binar plus klassika. Matching bonus, chekdan chek. Siz hamkorlaringiz binar daromadidan 10% olasiz. Hamkor, menejer va bronza maqomi. Birinchi liniyadan bonus oladi. Kumush, oltin va platina maqomlarida birinchi va ikkinchi liniyadan olishadi. Brilliant va undan yuqori maqomlarda 3 ta liniyadan olishadi. Happy Travel bonusi. Siz kompaniya hisobidan 3 ta sayohat olasiz. Birinchisi oltin maqomi uchun, ikkinchisi platina maqomi uchun, uchinchisi brilliant maqomi uchun. Parvoz, mehmonxona, transfer, ovqatlanish va sug'urta ichiga kiritilgan. E'tirof bonusni olasiz. Kumush direktor maqomi uchun 250 dollar. Oltin direktor maqomi uchun 1000 dollar, platina direktor maqomi uchun 2500 dollar, brilliant maqomi uchun 5000 dollar, brilliant menejeri maqomi uchun 10 000 dollar, Grand Diamond direktor maqomi uchun 70 000 dollar. Binar bu ikki tarmoq, chap va o'ng. Daromad kichik tarmoqdan hisoblanadi. Klassik tizim kenglikka quriladi. Binar bonusidan tashqari barcha bonuslar U orqali hisoblanadi. Binar bonusi kichik tarmog'ingizdagi PV hajmidan hisoblanadi. Foiz maqomga bog'liq. PVdan 10 dan 24 foizgacha. Misol: kichik tarmoqda 10 000 PV. Maqom bronza. Daromad 10 mingni 14 foizga va 0,1068 kursiga ko'paytiramiz. Natija 952 dollar. Martaba pog'onasida перелив lar tizimi mavjud. Kompressiya. Maqomni tasdiqlashsiz. Hammasi jamlanib boradi. Homiyingiz yangi hamkorlarni sizning tuzilmangizga joylashtirishi mumkin. Ularning hajmi guruh PVsini hisoblashda inobatga olinadi. Bu esa martaba o'sishini tezlashtiradi. Hamkor maqomi ikki shaxsdan taklif qilingan. Binar daromadining maksimal hisoblanishi haftasiga 500 dollar, oyiga 2000 dollar. Menejer maqomi. Agar small va medium paketlarni sotib olgan bo'lsangiz, birinchi liniyaga 5 ta shaxsan taklif qilinganlar. Yoki big business paketini xarid qilasiz va avtomatik menejer maqomini olasiz. Maqom bo'yicha maksimal hisob-kitob haftasiga 1000 dollar, oyiga 4000 dollar. Talab qilinadigan guruh hajmi 500 PV. Bronza maqomi. Jamoada ikki tarmoqda 5 ta menejer yoki VIP biznes paketini xarid qilib, avtomatik bronza direktori maqomini olasiz. Binar daromadining maksimal hisoblanishi haftasiga 2000 dollar, oyiga 8000 dollar. Kumush maqomi. Ikki tarmoqda shaxsan taklif qilingan yoki kompressiya orqali 5 ta bronza direktori. Birta o'ngda, to'rtta chapda yoki aksincha. Talab qilinadigan umumiy guruh hajmi 12 500 PV. Ideal joylashuvda jamoada 20 ta VIP hamkor. Kumush direktorning binar daromadi maksimal hisoblanishi haftasiga 3000 dollar, oyiga 12 000 dollar. Oltin maqomi. Ikki tarmoqda, birta o'ngda, uchta chapda yoki aksincha. Shaxsan taklif qilingan yoki kompressiya orqali 4 ta kumush. Binar daromadining maksimal hisoblanishi haftasiga 5000 dollar, oyiga 20 000 dollar. Ideal joylashuvda jamoada 96 ta VIP hamkor. Talab qilinadigan guruh hajmi 62 500 PV. Platina maqomi. Ikki tarmoqda birta o'ngda, ikkita chapda yoki aksincha. Shaxsan taklif qilingan yoki kompressiya orqali 3 ta oltin direktori zarur. Binar daromadining maksimal hisoblanishi haftasiga 10 000 dollar, oyiga 40 000 dollar. Ideal joylashuvda jamoada jami 326 ta VIP hamkor. Talab qilinadigan guruh hajmi 212 500 PV. Перелив ballarini o'z ichiga olgan holda. Brilliant maqomi. Ikki tarmoqda biri o'ngda, biri chapda, shaxsan taklif qilingan yoki kompressiya orqali ikkita platina direktori. Binar daromadining maksimal hisoblanishi haftasiga 15 000 dollar, oyiga 60 000 dollar. Ideal joylashuvda jamoada 788 ta VIP hamkor. Talab qilinadigan guruh hajmi 512 500 PV. Перелив ballarini o'z ichiga olgan holda. Diamond menejer maqomi. Ikki tarmoqda biri o'ngda, biri chapda, shaxsan taklif qilingan yoki kompressiya orqali ikkita brilliant. Binar daromadining maksimal hisoblanishi haftasiga 20 000 dollar, oyiga 80 000 dollar. Ideal joylashuvda jamoada 1723 ta VIP hamkor. Talab qilinadigan guruh hajmi 1 112 000 PV. Перелив ballarini o'z ichiga olgan holda. Grand Diamond maqomi. Ikki tarmoqda biri o'ngda, biri chapda, shaxsan taklif qilingan yoki kompressiya orqali ikkita brilliant menejeri. Talab qilinadigan guruh hajmi 2 312 000 PV. Перелив ballarini o'z ichiga olgan holda. Binar tizimidan chiqish va jahon tovar aylanmasining 3 foiziga umrbod kirish huquqini olasiz. Shu bilan birga 1 2 va 3 liniyalaringiz Grand Diamond direktori maqomini ochguniga qadar ularning binar daromadidan 10% makin bonus olishda davom etasiz. Energy Max Groupda Grand Diamond bonusi multi-level marketing tarixidagi eng yaxshi bonus. Kafolatlangan passiv daromad bo'lib, hatto amaldagi tuzilmangiz ishlashdan to'xtasa yoki layoqatsiz bo'lib qolsa ham, siz kompaniya himoyasida bo'lasiz va kompaniya jahon tovar aylanmasining 3% miqdoridagi Grand Diamond bonusini olasiz. Ofislarni rivojlantirish bonusi. Oltin direktor maqomidagi yetakchilar uchun ofis, kompaniya tarqatish punktini ochish imkoniyati mavjud. 3000 dollardan boshlab depozit kiritish va blind maqomidagi yuqori turuvchi homiy kafolatini olish zarur. Kompaniya ofisni rivojlantirish uchun Dulut PV aylanmasining 10% ni ajratadi. Ombor tizimiga kirish imkonini beradi. Faqat Grand Diamond maqomidagi hamkorlar uchun kompaniya prezidentining tasdig'i va ta'sischilarning tavsiyasi bilan mavan. Energy Max Group kompaniyasida shaxsiy kabinetni faollashtirish qoidalari. Oyiga minimal faollik 50 PV. O'tkazilgan har bir 65 dollarlik shaxsiy takroriy xarid uchun keshbek hamyoniga 20% bonus olasiz. Sizning shaxsiy 50 PV xaridingiz kichik tarmog'ingizga tushadi va binar bonusi hisoblaydi. Plus kabinet faolligining bir oyi. Masalan, siz 650 dollarlik xarid amalga oshirdingiz, keshbek hamyoniga 20%, ya'ni 130 dollar olasiz. 500 PV kichik tarmog'ingizga tushadi va maqomingizga binoan shaxsiy xariddan binar olasiz. Plus kabinet 10 oyga faollashadi. Shaxsiy tovar mijozlik havolasi orqali 125 dollarlik savdo ham kabinetingizni faollashtiradi. Plus, agar siz Big va VIP paketida bo'lsangiz, keshbek hamyoniga 125 dollar olasiz. Medium paketida keshbek 65 dollar. Birinchi liniyaga hamkor taklif qilish ham kabinet faolligi hisoblanadi. Siz shaxsan taklif qilgan hamkorning medium paketiga ro'yxatdan o'tishi uchun kabinetingiz plus 1 oyga faollashadi. Siz shaxsan taklif qilgan hamkorning Big paketiga ro'yxatdan o'tishi uchun kabinetingiz plus 3 oyga faollashadi. Siz shaxsan taklif qilgan hamkorning VIP paketiga ro'yxatdan o'tishi uchun kabinetingiz plus 6 oyga faollashadi. Energy Max Group bu 10 turdagi daromad, gibrid qurilish tizimi, martaba o'sishi, sayohatlar, pul bonuslari va xalqaro istiqbolga ega real biznesdir. Eng muhimi, biznesingizni farzandlaringizga meros qilib qoldirish mumkin. To'g'ri qaror qabul qiling. Energy Max Group biznesni to'liq tezlikda ishga tushiring.